3 xona 74 kvadrat birinchi qavatdan bo'ladi. Narxi 65 ming. Podyezdini ko'rishingiz mumkin. Ikkitadan lifti bor. Birinchisi gruzovoy, bunisi passajirskiy bo'ladi. Podyezdda mana kameralari ham bor. Har tomonlama yaxshi. Ko'rishingiz mumkin. Xonadonimiz mana shunisi bo'ladi. Endi uyimizning ichiga kiramiz. Bismillah. Xo'p, havo aylanadi. 3 ta xonasi bor. Birinchi yotoqxonaga kiramiz. Ko'rishingiz mumkin. 4 ta oynasi ko'cha tarafga qaragan. Bemalol noturar joy uchun do'kon yoki apteka, ofis qilsa bo'ladi. Keyingi xonamiz kattaroq, bunisi mehmonxona sifatida foydalanish uchun. Hali hech kim yashamagan yangi kvartira. Oxirgi 3-xonamiz. Radiatorlari mana va alohida bunisi yuvinish xonasi. Bu tarafda batareykalari bor. Keyingisi hojatxonamiz bo'ladi. Endi oshxonaga kiramiz. Oshxonada mana gaz plita, dimoxod, kotel. Mana ko'rishingiz mumkin, bu tarafda olima do'koni, apteka ochilgan, bemalol noturar joy uchun sharoit qilsangiz bo'ladi. Narxini aytdik. Bunaqa kvartiradan 3 xonalikdan bitta qoldi. Faqat mana shunisi ulgurib qolinglar. Kimga qiziq bo'lsa, pastga telefon raqamini yozib qo'yamiz. Narxini aytdik. Sergeli Yangi Hayot tumani Sputnik 16A da joylashgan, metrodan 1,5 kilometr masofada. Telefon qilinglar, e'tiboringiz uchun rahmat.